uchrashib, parkda o'tirishib, ancha o'tirganiga qiz gap ochibdi. Endi shu turmush qursakmikin, nima deysiz? Desa yigit, bilasizmi? Shu kutib oldim, men bir Folbindiga borgan edim. Folbin, uylanasiz. Uylangandan keyin shu turmush o'rtog'ingiz, xotiningiz olamdan o'tadi deb aytdi. Chunki sen shoshmay tursang, men birortaga uylansam, belki nima bo'lsa keyin senga uylansam.